Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligining fevral oyidagi faoliyati haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. O'tgan davr mobaynida mamlakatimizga 9 ta xorijiy davlat yuqori darajadagi delegatsiyalarning 13 ta tashrifi tashkil etildi. 18 ta chet mamlakatlar davlat tashkilotlari vakillari, hududiy boshqaruv organlari delegatsiyalarining O'zbekistonga 63 marotaba tashrifi amalga oshirildi. Yuqori darajadagi O'zbekiston delegatsiyalarining 25 ta mamlakatga 34 ta tashrifi ishlab chiqildi. Respublikamiz davlat tashkilotlari vakillari, viloyat hokimlari va ularning o'rinbosarlari ishtirokidagi delegatsiyalar 42 ta xorij davlatiga umumiy hisobda 84 ta xizmat safariga borishiga amaliy yordam berildi. O'tkazilgan tashrif va uchrashuvlar yakunlari bo'yicha xorij tomoni bilan aloqalarni jadallashtirish yuzasidan aniq takliflar ishlab chiqildi. Fevral oyida O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri chet davlatlar yuqori martabali vakillari va tashqi siyosat idoralari rahbarlari bilan qator uchrashuvlar o'tkazdi. Xususan, Yaponiya, Iordaniya, Malayziya, Indoneziya, Omon, Pokiston, Kuvayt yuqori martabali vakillari va ASEAN assotsiatsiyasi bosh kotibi bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlarda O'zbekistonning ushbu mamlakatlar bilan siyosiy diplomatik, savdo investitsiya va madaniy gumanitar yo'nalishdagi munosabatlarini mustahkamlash masalalari muhokama qilindi. Bundan tashqari, oy davomida Tashqi ishlar vaziri Belarus, Kanada, Ispaniya, Estoniya, Gruziya, Slovakiya va Turkiya davlatlarining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchilarini qabul qildi. AQSh, Fransiya, Vengriya tashqi siyosat idoralari rahbarlari bilan telefon orqali muloqotlar o'tkazildi. Tashqi ishlar vaziri boshchiligidagi O'zbekiston Respublikasi delegatsiyasining Iordaniya va Indoneziyaga rasmiy tashriflari amalga oshirildi. Albatta, kun tartibidan siyosiy, madaniy va tadbirkorlik almashinuvlari, diplomatik pasport egalari uchun viza talablaridan ozod qilish shartnomalari, hukumatlararo komissiya tuzish, qo'shma biznes loyihalarini amalga oshirish, ta'lim sohasida hamkorlik, xususan talabalar almashinuvi, ilmiy konferensiyalar o'tkazish hamda sarmoyaviy loyihalarni ishlab chiqish masalalari o'rin oldi. Iordaniyaga tashrif davomida mamlakat podshohiga O'zbekiston Respublikasi prezidentining tabrik va maktublari yetkazildi. Bundan tashqari, o'tgan davrda O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili, vazir o'rinbosarlari va maslahatchilari tomonidan 100 ga yaqin uchrashuv, muzokara va siyosiy maslahatlashuvlar o'tkazildi. Jumladan, 5-fevral kuni Toshkentda O'zbekiston va Pokiston tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi siyosiy maslahatlashuvlarning 8-davrasi bo'lib o'tdi. 4-5 fevral kunlari O'zbekiston delegatsiyasi Moskva shahriga tashrif buyurib, sog'liqni saqlash, ichki ishlar, tashqi ishlar, iqtisodiy rivojlanish, fan va ta'lim vazirliklari, mehnat va bandlik federal agentliklari va Moskva shahar hokimligi rahbariyati bilan qator uchrashuvlar o'tkazdi. Mazkur oy davomida Tashqi ishlar vaziri o'rinbosarlarining Xalqaro migratsiya tashkiloti, UNICEF hamda Birlashgan Millatlar tashkilotining O'zbekistondagi vakolatxonalari vakillari bilan qator uchrashuvlar tashkil etildi. Shuningdek, Saudiya Arabistoni, Omon, Ukraina, Qatar, Xitoy, Qirg'iziston, Belarus, Vengriya, Fransiya, AQSh, Hindiston, Afg'oniston, Kanada, Pokiston, Iordaniya, Ispaniya davlatlarining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchilari bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Endi e'tiboringizni ko'p tomonlama diplomatiyaga qaratsak. Yuqori darajada 13 ta xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar yuqori martabali vakillari O'zbekistonda qabul qilindi. Shveysariya, Germaniya, Angliya, AQSh, Buyuk Britaniya, Fransiya, Vengriya, Turkiya, Tailand, Xitoy, Janubiy Koreya, Kuvayt, Qatar kabi davlatlarda bo'lib o'tgan 34 ta ko'p tomonlama tadbirlarda yuqori darajadagi O'zbekiston delegatsiyalari ishtirok etdi. New York, Myunxen, Tehron, Ostona, Bangkok, Vena shaharlarida bo'lib o'tgan 7 ta ko'p tomonlama tadbirlarda O'zbekiston davlat idoralari vakillari qatnashdilar. Xalqaro va mintaqaviy tashkilotlarning ekspertlari darajasidagi delegatsiyalarning O'zbekistonga 15 ta tashrifi amalga oshirildi. Mamlakatimiz xalqaro hamkorligining shartnomaviy huquqiy asosini kengaytirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, 31 ta yangi xalqaro bitim imzolandi hamda 28 ta xalqaro shartnoma kuchga kirdi. Iqtisodiy diplomatiya albatta Tashqi ishlar vazirligi va chet eldagi diplomatik vakolatxonalar faoliyatida ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Xususan, fevral oyida O'zbekistonning chet eldagi diplomatik vakolatxonalari tomonidan xorijiy investitsiyalar oqimini ko'paytirish, eksport hajmini oshirish va aniq loyihalarni amalga oshirish maqsadida xorijda 10 dan ortiq biznes forumlar o'tkazildi. Xususan, 12-fevral kuni Jakarta shahrida O'zbekiston-Indoneziya biznes forumi o'tkazilib, unda 200 dan ortiq yetakchi kompaniyalar, davlat idoralari va moliya institutlari vakillari qatnashdilar.
Mazkur tadbir ikki davlat o'rtasida savdo, sarmoyaviy va ishbilarmonlik aloqalarini chuqurlashtirish, turli sohalardagi salohiyatni oshirish, innovatsiyalar va barqaror rivojlanish sohasidagi hamkorlik aloqalarini mustahkamlash imkonini berdi. 2-3 fevralda Iordaniyaning 30 dan ortiq yetakchi kompaniyalari vakillari bilan ikki tomonlama va ko'p tomonlama uchrashuvlar o'tkazildi, davra suhbatlari bo'lib o'tdi. Qobul shahrida biznes forum va B2B uchrashuvlari tashkil etildi. 16 fevral kuni Kuvaytda O'zbekiston-Kuvayt biznes forumi tashkil etilib, unda 100 ga yaqin kuvaytlik investor, importyor va biznesmenlar qatnashdi. Xorijdagi O'zbekiston fuqarolarining qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilish, vatandoshlar bilan muloqotlarni mustahkamlash Tashqi ishlar vazirligi va diplomatik vakolatxonalarimiz oldida turgan eng muhim vazifalardan biridir. Shu ma'noda konsullik huquqiy faoliyati doirasida 10 mingga yaqin O'zbekiston fuqarosiga konsullik xizmatlari ko'rsatildi. 2200 dan ziyod hamyurtimizni chet elda ish bilan ta'minlashga ko'maklashildi. Chet elda moddiy jihatdan murakkab vaziyatlarda qolgan 52 nafar fuqaroga qariyb 12 ming AQSh dollaridan ziyodroq miqdorda yordam ko'rsatildi. Chet davlatlarda qiyin vaziyatda qolgan, masalan, odam savdosi qurboni bo'lgan yoki ishsiz, boquvchisiz qolganlar va boshqa murakkab ahvoldagi 185 nafar fuqaromiz vatanimizga qaytarildi. 30 ta fuqaro vaqtincha saqlash muassasalaridan olib chiqildi. Pasporti ish beruvchilar tomonidan noqonuniy tarzda olib qo'yilgan 18 nafar fuqaromizga shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar qaytarib berildi. Jismoniy va yuridik shaxslardan umumiy hisobda 9 mingga yaqin murojaatlar kelib tushdi. Barcha murojaatlar tegishli tashkilotlar bilan Tashqi ishlar vazirligi tomonidan o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqilib, barchasiga tegishli javoblar ko'rsatildi. O'tgan davrda 12 mingdan ziyod chet el fuqarolariga O'zbekistonga kirish vizalari rasmiylashtirildi. Shu bilan fevral oyi yakunlariga bag'ishlangan brifingimiz o'z nihoyasiga yetdi. Fursatdan foydalanib, barcha muhtarama ayollarni, opa-singillarimizni yaqinlashib kelayotgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni bilan samimiy qutlaymiz. Mehr va ezgulik timsoli bo'lmish ayollar har doim jamiyatimizning tayanchi, oilaning ko'rki va kelajak avlod tarbiyachisi bo'lib kelgan. Bugun har bir sohada erishayotgan yutuqlaringiz bilan siz nafaqat o'z oilangiz, balki butun jamiyat ravnaqiga ulkan hissa qo'shmoqdasiz. Ushbu go'zal bayram munosabati bilan vazirligimiz nomidan sizga mustahkam sog'lik, oilaviy baxt va barcha ishlaringizda zafarlar tilaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.